Avvalambor assalomu alaykum deymiz. Bu Serengul butikidan biz tashrif buyurdik. Albatta bugun ajoyib kun, ya'ni Dilorom opajonimizni 50 yoshli yubileylari. Ulardan albatta farzandlari Muhammad Rizo hamda yana ikkita farzandlari bu albatta Kamoljon bilan Komiljon tabriklamoqdalar. Ularga uzoq umr, sihat, salomatlik hamda nekin niyatlari, tilaklari bor bo'lsa ilohim ushasin dedilar. Albatta kelinlari emas, qizlari Zilola hamda Shahzoda ham chiroyli qilib tabriklarini yubordilar. Hozir biz kiramiz, onajonimizni tabriklaymiz hamda barcha mehmonlarni kayfiyatini a'lo darajada ko'taramiz. Sireng gul butigi siz bilan birgalikda. Ketdik. Kelibsiz, lekin bizlar kirdik, kulgi bilan bizni kutib oldingiz. Rahmat sizga. Minnatdorlik. Qarsaklar bo'lmadi. Albatta bugungi tug'ilgan kun sohibasi Dilorom opajonimiz kerak. Mana o'sha. Keling, yaqinroq kelib, lekin mana o'sha adashdim. Adashdim. Bu yerda yoshlari mana o'sha noto'g'ri yozgan 18 ga mana o'sha kirasiz, to'g'rimi? Lekin hech qisi yo'q. Sizlar mana shunday ajoyib kuningizlar, ya'ni tug'ilgan kuningizlar. Tabriklaymiz. Albatta Bahodir aka ham bormi? Bahodir aka. Bahodir aka. Ishda hali. Ishdami? Ha, o'shada faqat erkak kishi faqat ishda bo'lsin, ha? Uyda ayollarimiz chiroyli qarsak. Bu kishi ham tug'ilgan kuni. Nevaracha, xudo menga nevaracha bergan birinchi nevaracha. Voy, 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 voy. Assalomu Fotimaniso. Fotimaniso ilohim baxtli bo'lsin. Endi Fotimanisoni kelib birinchi tabriklab olaylik. Maylimi? Bo'lsa, keyin albatta bu jonisiga o'tamiz. Fotimaniso birinchi nevarangiz, to'g'rimi? Katta nevarangiz. Ilohim Fotimaniso katta qiz bo'lsin deymiz. Ega bo'lsin. Salomat yursin deymiz. Katta o'sha to'ylarga mana xudo nasib qilsin, biz ham o'tirib o'zimiz mana san'atkorlar hamisha xizmatda bo'laylik deymiz. Ilohim hech qachon dard ko'rmasinlar deymiz. Hamisha ota-onalar baxtiga, bobojon va buvijonlar baxtiga hamisha sog' va salomat yursinlar deymiz. Eng yaxshi niyatlar sizga deymiz. Fotimaniso, albatta bugungi eng katta sovg'ani olibsiz bo'lmasa, to'g'rimi? Demak, adashmasam katta o'g'lingiz Muhammad Rizvonning qizlari, to'g'rimi? Komiljon shaxsida yurtda. Bilaman, uzoqda. Hech qisi yo'q. Qarang, bilasizmi nima? Bugungi shunday ajoyib ayyomda mana shunday biz tabriklash uchun keldik. Aynan kimning nomidan tabriklash uchun keldik? Albatta, Seren gul butiki nomidan keldik. O'zimiz nomidan, mana shu yerda yig'ilgan barcha mehmon va mezbonlar nomidan hamda sizni eng suyukli, eng yaxshi ko'rgan o'g'illaringiz nomidan tabriklaymiz. Albatta Muhammad Rizo hamda ularni umr yo'ldoshlari Zilola opajonimiz bilan. Albatta Komiljon Shahzoda kelini keliningiz bilan Kamoljon nomlaridan chin yuragimizdan tabriklaymiz. Albatta. Bizlar ham energiya tushadi, bilasizmi? Nima deymiz, onajon, sizga eng avvalo rahmat deymiz. Tarbiyalar uchun, tarbiya uchun rahmat deymiz. Mana shunday uchta farzandni onajonisi ekansiz, siz eng boy badavlat inson, bilasizmi? Mana shunday uchta o'g'il farzandingiz bor, mana ikkita qiz farzandli bo'ldingiz. Kelikda kelingiz, xudo xolasa 3-chi kelinni ham xudo xolasa mana shu to'y qilib olib kelamiz. Nima deymiz, albatta farzandingiz sizni juda ham yaxshi ko'radi. Sizga bor-ku, bor butun dunyodagi eng yaxshi narsalar bo'lsa sizga ato etadi. O'sha ham kam sizga, bilasizmi? Kam. Chunki siz juda ham ko'proqligiga loyiqsiz. Albatta mana shu eng yaxshi kuningizda eng yaqin insonlaringiz yoningizda ekan, hamisha mana shu xonadonda to'y tomosha bo'lsin deymiz. Yomon kunlar bo'lmasin. Eng avvalo kasalliklar yuqorib ketsin, chegaralar ochilsin o'sha o'g'lingiz. Albatta sog' salomat uyga qaytib yana to'y tomosha qilsangiz, ilohim ko'rsak o'g'illaringiz nomidan mana shunday ajoyib gul dastalarni qabul qilasiz hamda albatta qarsaklar ochsin deymiz. Sovg'alarimiz davom etadi. Rahmat. Rahmat, rahmat. Hammasimanzilola keldimish. Ulaysizlar jonim qizimman. Yig'lama, yig'lama, hech qachon yig'lamang. Qizi ham shunchalik bo'lmasa kerak. O'ta buni rahmat san jonim. Qarsaklar bo'lmadi, qarsaklar. Albatta, o'zing
siz yuqorida aytib o'tdingiz, Komiljon o'g'lingiz, kelingiz emas, qizingiz Shahzoda hozir uzoq safardalar, to'g'rimi? Lekin nima dedilar? Ular dedilarki, onajon, albatta sog'inishgan. Sog'inishgan sizni, diydoringizni sog'inishgan. Ozgina qoldi deyaptilar. Ozgina qoldi, yo'llar yana ochiladi, yana qaytamiz. Nima deydi? Bilasizmi, bizlar mahalladan ham ko'p so'raymiz, bilamiz, qidiramiz. Albatta hamma mahalladoshlaringiz, mana shu hamsalaringiz hammasi siz haqingizda, albatta umr yo'ldoshingiz Bahodir akada yaxshi gaplar aytdilar. Albatta sizga rahmat, mana shunday farzandlarni katta qildingiz, tarbiya berdingiz. Sizga nima tilaymiz? Sizga uzoq umr tilaymiz, salomatlik tilaymiz. Hamda katta o'g'lingizdan ozgina bo'lsa ham maydagina sovg'achalari bor ekan, mana shular albatta. Lola kelinimiz. O'zingiz bir chiroyli qilib taqib qo'yasiz, albatta sovg'alarni. Qarsaklar bu davomiy bo'lsa yaxshi. Chunki umr orzular ushalgan. To'g'rimi? Umr tugagan kuningiz ekan. Mana bu yerda bizlarga aytishdi, yarim asr. Yarim asr, lekin hech yarim asrga o'xshamayapti. 18 yoshli albatta mana shunday ajoyib bayramga o'xshaysiz. Ilohim, farzandlaringiz baxtiga hamisha sog' salomat yuring deymiz. Yaxshi niyatlar, yaxshi tilaklar siz uchun. Marhamat, qarsaklar orasida o'sha sovg'alarni Onajon, yana albatta farzandlaringiz bizlarga she'r yubordilar. Agar iloji bo'lsa, agar malol kelmasa, mana shu she'rimizni chiroyli qilib aytib bersangiz onajonim uchun. Barchangiz mana shu baxtli kunlarimni ko'ring onajon. Mana shunday Devaralarim baxtiga, ilohim hamisha mana shunday to'y tomosha bo'lsa, mana biz san'atkorlar kelib sizni hamisha xizmatlaringizda bo'lsa. Mana shu yerda ko'pgina bolajonlar bor ekan. Albatta farzanddan ko'ra nevara shirin deydi. To'g'rimi? Danagidan ko'ra mag'iz shirin deydi. Albatta mana shu farzandlar baxtiga sog'-salomat bo'ling. Hayotingiz ilohim shakaru shirin bo'lsin. Mana shu chiroyli tortlarga o'xshab deymiz. Agar iloji bo'lsa, agar bizlar hammamiz mana shu ko'pchilik, to'g'rimi? Keling yana bir ajoyib surpriz, ya'ni bir chiroyli qo'shig'imiz bor. Tug'ilgan kun haqida Happy Birthday to you, to'g'rimi? Ana shuni birgalikda bir baland ovozda mana shunday aytsak, iloji bo'lsa mana shu chiroqlarimizni o'chiramiz, hamda siz niyat qilasiz, tilak bildirasiz, ko'zingizni yumasiz, hamda mana shu niyatlarni albatta o'zingiz aytib mana shu shamlarni o'chirasiz. Ketdik. Uzr so'raymiz, bu sizni uyg'otish uchun qildik shu narsani. Demak, mana shunday ozgina bo'lish uchun bugun bayram to'g'ri. Albatta, mana shu kamera taraf albatta o'g'lingizga aytgan so'zlaringiz bor bo'lsa, agar bemalol aytishingiz mumkin, faqat ovoz deymiz, jimlik saqlaymiz, chunki hozir yurakdan gaplar bo'ladi. Marhamat, eshitamiz. Marhamat. Ulaysizlar, hammalaringizga kattakon rahmat, Komiljon, Shahzodajonim. Bacham, xush bo'lsa sog' bo'linglar, tezroq niyatlaringizga yetib kelinglar, bacham. Hamma yaxshi niyatlaringizga yetinglar, bolajonim. Sizlar boshli ustimizlar ham sog' bo'laylik dedi. Qudolarim, hammalaringiz sog' bo'laylik. Sizlar yaxshi bo'ling, yaxshi kunlaringizda hammalaringiz birga bo'laylik, do'stlarim bilan, hammalaringiz bilan. Xudoy men qatnash shukr Xudo. Qizim yo'qdi mana, ikkita qizim bor. Uchinchisi ham nasib bo'lsa keladi. Men xudolarga rahmat aytaman. Shurikjon, Anorjon sizga rahmat degan tarbiyalaysizlar, sizlarga katta rahmat. Mana tayyor qizlarni o'stirib katta qilib yillaysizlar, sizlarga katta rahmat. Sog' bo'linglar, bacha jonim, Komil jonim, sog' bo'l, Shahzoda jonim, sog' bo'ling bacha. Umringiz uzoq bo'lsin, Mamarzo jonim, Kamol jonim, bala jonlarim, boshim ustida sog' bo'linglar. Xudo yomon ko'zlardan ko'p balasini asrasin, ko'p qadrda sizlar ham asrasin. Bojilarim, dada jonim, hammalari sog' bo'lsinlar, do'stlarim xush kelibsizlar, hammalaringiz uy bizlar. Sog' bo'lsinlar, sog' bo'l, yuzaga qo'shilgan xushaqar. Sog' bo'linglar, rahmat. Chiroyli qarsa. Yaxshi, hech qachon
qachon mana shu ko'zlaringizda yosh bo'lmasin. Agarda mana shu yosh ransa ko'zingiz faqat baxt sevinch ko'zyoshlari bo'lsa, to'g'rimi? Agar mabodo mabodo yiqilsangiz, faqat eng yaqin insonlarni bag'riga yiqiling deymiz. Agar mabodo qoqilsangiz, faqat pul va omadga qoqiling deymiz. Yomon kunlaringiz bo'lmasin, boshingiz og'riydi bilamiz, lekin mana shu qachon og'rizni, qachonki farzandlaringizni farzand, ya'ni nevaralaringiz Bujon, nanajon, mana parkka olib boring. Nanajon, u narsa olib bering. Bu narsa olib bering degan so'zlarda albatta og'irsin deymiz. Faqat yaxshi kunlar bo'lsin, hech qachon yomon kunlar bo'lmasin deymiz. Alloh o'zi hammamizni panohimizdan asrasin. Har bir xonadonda mana shunaqa to'y tomosha bo'lsin. Bu dunyoda eng boy bo'lgan narsa bu tandagi sog'lik salomatlik. 2020 yil mana shuni isbotidir. To'g'rimi? Shuning uchun sog' salomat yursak, u yog'ini hammasi farzandlarimiz qilib berishadi, sotib olib berishadi, hamma narsa qilishadi. Ilohim, ko'z tegmasin bu xonadonga, hamisha baxtli bo'ling. Har bir rahmat rahmat da. Bilamizki, har bir tabrikni o'zini isboti bor, to'g'rimi? Isboti bor. Qanday qilib isbotlab beramiz? Bilamiz, ko'rib turibman, ko'zlaringiz yorib turibdi. Ko'p manimcha opajonlarimiz qarab, bu direktor qachon shu jim bo'ladilar, bir chiroyli qo'shib qo'yib, biz raqsga tushaylik degan narsalar bor. Keling, faqatgina yuzimizda shu tabassum qolmasin. Barcha mehmonimiz bolalarimizni mana shu raqs maydonchasiga taklif qilamiz. Hamda bugungi tug'ilgan kun sovg'asi yangi dorom opajon bilan chiroyli raqsga tushamiz. Tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Just listen to me, I'm gonna stop.